Ya, assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Sizlar bilan Usta Muhirdan, xudo xohlasa, mana ishlarimiz davom etmoqda, ko'rishinglar mumkin. Taglari, xudo xohlasa, mana пепельный bir xil rangda bo'ldi bag'i. Juda ham chiroyli bo'lib, ustiga anaqa qilib, mana пепельный ustidan mebelni qo'yilyapti. Bu yer magazin bo'lgani uchun shunaqa kombinatsiya qilib nima qilyapti. Juda ko'p ustalar ana shu joyda adashadi mana. Juda ko'p ustalar shuni olib kelib to'g'ri nima qilib qo'yadi, ichiga suv kirib ketadi. Biz buni yechimini qilib qo'yganmiz mana sizlar uchun, aziz tomoshabinlar, ko'ryapsizlar mana yechimini. 4 santimetr bunaqasiga o'zimiz o'sha o'zimizni dizaynimizga moslab chiqizib kelganmiz. Chiqizib mana suv kelsa ham ichiga kirib ketmaydi, tashqariga tushib ketaveradi ba'zan. Hop, oldi ham juda tez chang bo'lmaydi. Mana fasonni ham ko'rishinglar mumkin, yangi fason, xudo xohlasa. Kimga shunaqa fasonlar kerak bo'lsa, sifatli xizmatlarimiz, xudo xohlasa, baland karnizlari bo'ladi, чётко qilib chiqizib urib beramiz. Agar sizlarga ham shunaqa sifatli telefon patologlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqa chiqinglar, xudo xohlasa, biz sizlar uchun xizmatdamiz. Nima xizmatlar bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Musaffo osmonimizga hech qachon ko'z tegmasin deganlar bitta-bitta layk urib, kommentariyada qo'llab-quvvatlab ketamiz.